Endi ko'kaning qo'shningiz ham endi sizni ko'rolmay qoladi. Nimaga deysizmi? 3 kunda o'rnatib ketishyapti ekan. Oldin 20 kunlab ustida ishlatsangiz, hozir 3 kunda o'rnatib ketishar ekan. Bu joyda hozirgi kunda Lexanli variant qilingan 20 metrga 6 metr, ya'ni 500 kvadrat joyda 3 kunda o'rnatib ketishyapti. Yana qiziqarli joyi, bunga Lexaniga 18 yil garantiya beriladi. Akalar, undan keyin shumkali variantlari bor. Shumkali variantlar ustiloy bo'ladi. O'sha стекловата lari bo'ladi. O'sha tayda hamma yo'g'ini qo'yib berishadi va undan zo'r yutuq tarafi, uni tomda taqir tuqir degan ovozlar bo'lmaydi. U faqat qorong'i bo'ladi. Yorug'roq variant, siz Lexanli variantida 3 xil, 4 xil rangdagisi bor. O'shani ham O'zbekiston bo'yicha olib borib o'rnatib berishadi. Yana qiziqarli joyi, siz обед qilib bersangiz bo'ldi. Ustalarga boshqa hech narsa kerak emas. Uzoq joy bo'lsa, yotag'i bilan ta'minlasangiz bo'ldi. Akalar, narxlari, xo'p, shumkali variantlari 300 ming so'mdan 500 ming so'mgacha bo'ladi. Lexanli variantlari 400 ming so'mdan 700 ming so'mgacha. O'zbekiston va undan tashqari qo'shni davlat Qirg'iziston, Tojikistonga ham olib borib o'rnatib berishaveradi.